hamma kasbda ustoz shogird bo'lgan qadimda. Bo'lgan. O'sha shogirdlar ustozini hurmat, ehtiromini joyiga qo'ygan. O'shalarning duosini olib, o'zi yolg'iz ish boshlab, baraka topgan. Hozir birovga shogird tushib, 2-3 marta, 2-3 oyda u narsani o'rganib olsa, 4-oyga men ketamanga tushib qoladi. Ha? Men ishlayapman, ustoz menga o'zidan oz pul beryapti. Uni o'rniga o'zim borib qilsam, ustozinikini ham o'zim olaman, o'zimnikini ham o'zim olaman deydi. Boradi, qiladi, hali o'rganmagan narsasi yana yo'lga chiqsa, ro'parasiga chiqsa, tamom bilmay turaveradi nima qilishini. Ozgina chidab yurganda ustoz buni ham unga o'rgatib qo'yar edi. Uni qilmaydi. Ana kasbni o'ziga yarasha odoblari bor, o'ziga yarasha talablari bor. Eng asosiysi haligi halollik, poklik, birovni aldamaslik. Rasul akram alayhisolatu vasallam man g'ashshana falaysa minna dedilar. Kim bizni aldasa bizdan emas.